Daraxtni chopamiz. Yaxshi. Barcha-barchaga salom, sizlarni nomim Redstone, yangi videomga xush kelibsizlar. Короче, sizlar bilan bugun video olyapman. Yangi video. Yaxshimisizlar? O'zim uch kun video qo'ymay qoldim. Ishim chiqib qolgandi. Mana endi biz tosh o'yishimiz kerak. Ehtiyot bo'lamiz. Pichgina tosh o'yamiz. Pichgina ovqat tashlashimiz kerak. Men bu yangi qishloqqa ko'chib keldim, 10-qishloqqa. Shunga men uy topolmayapman qishloq. Tak, shunga men endi ishlayman, mashina va hammasi topaman bo'ladi. Menimcha shuncha blok ular odam o'lib ketadi axir. Oho, allanarda baribir o'lamiz ekan. Men mana ikoni bitta bitta olsam, buni ham bitta bitta olamiz. Faqat shuni nima izmotmi? Oho, qo'y pul topib oldim do'stlar. Qo'y pul topib oldim. Nahotki pul do'stlar, pul bizga bitta ikkita ko'mir kerak bo'ladi. Bir nima qila. Yaxshi. Endi biz bu yoqqa o'tishimiz kerak, aylanib boramiz. Yaxshi, bu yerda hech kim ko'rib qolmasin tosh o'g'irlaganimizda. Tak, endi men qishloq qurishni boshlayman. Nima? Nima bu do'stlar? O, nima? Bu kim bor? Nima bu? Nima? Oho, qo'yil. Nima, sen kimsan? Men uchta tilaging bajaraman. Rostammi, sen kimsan? Ha, xuddi shunday. Meni 10 yilda ozod qilding, rahmat senga. Mayli, men uchta tilagimni bajarsam, birinchisi qishloq qayerdan ko'rsatasan va ikkinchisi mashina berasan, uchinchisi va meni uyimni o'zimdan qilasan qishloqning ichidan va to'rtinchi streamxona qilasan pastdan. Yo, uchta. Iltimos, endi to'rttagina. Mayli. Ana. Ana bo'ldi, ketaver. Qishloqqa da. Mana shudan to'g'ri ketgan. Aha. Tuzab olgan yo'qmi? Qarab ko'raylik, qayerdan dedi. Mana shudan dedi menimcha. Agar alagan bo'lsa, shu emas. O'ldirib tashlayman buni. Qani, mana shu yerdan to'g'ri degan nima? Ayyo, bu emas, alyapti u. La'nati. Qayerda? Buncha bu yerda emasmi? Tak, bunda sakraymiz. Mana shu yerda o'tish kerak. Yaxshi, yaxshi. Ana bu yerda. Vau! Nima? Uyim izmutdan ekan rostdan. Vau, mashina ham bor ekan. Nihoyat men qishloqda va uyim izmutdan. Qo'yil. Vau, Mersmi? Do'stlar, qo'yil. Men u jinga ishondim. U aldamagan ekan. Va uyim yana izmutdan. Qo'yil. Do'stlar, qo'yil. Mana buni bitib qo'ysak chiroyli ko'rinadi. Qo'yil. Streamxona degan bu kompyuter va hamma narsa bo'ladi degan. Bu yerda bir ikkita narsa bor ekan, men bunda qo'yaman va buni bu yerga toshlar va bunaqa va buni ovqat bo'ldi. Streamxona qilib qayerda qana ko'rinchi balki mana yerdan stollar. Oh. Qo'yil. Vau. Telefon, Samsung. Vau do'stlar. Kompyuter, kitobxonalar va bu ishlayapti. Vau. Ishonchim komil emas, mana chiqdi. Вообще ishonmayapman, u jin rost ekan do'stlar. Vau. Buni hozir men xat yozaman. Qani. Ana endi chiqsa bo'ladi. Oho, yozildi. Tak, buni ustolni yaxshilab qo'yamiz. Ana yaxshi, tak. Vau, men kompyuterlar mazza qilib o'ynasam bo'ladi. Telefonim bor ekan. Telefon o'ynaymiz. Qani YouTube kanalimizda. Lekin obunachilar kam, 213 ta. Tezroq 500 ta bo'lishim kerak. Obuna tugmachasini bosing. Vau. Buni qarang, telefon buni ishlashini qarang. Qattiqroq, qattiqroq. Oh, mazza, tak. Svetlar va hamma narsa bor ekan. Qo'y gap bo'lishi mumkin emas. Hozir men kutib olaman. Nima qilaman do'stlar hozir? Men bir narvon yasashim kerak. Tak, naverda ketayman. Narvon yasayman va ko'chib kerak va tak. Ana narvon bo'ladi deydi. Buni olib qo'yamiz. Yaxshi, buni olib joyga. Joyga. Buni olamiz. Buncha uchta yetadi degan umiddaman. Bitta la'nat yetmayotgan uchta. Uchta yana bitta kerak bo'ladi. Yaxshi, yaxshi. Bunday yozamiz, bunday. Yaxshi. Mana buni bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Oho, kecham tushib bo'lyapti. Biz pikoyo buni olib kelyapmiz. Shampan ko'rgandik. Va men mazza qilib mashinamda aylanib ketishim kerak birinchi joylarni tak. Men birinchi joylarni aylanib ketishim kerak. O zo'r ekan do'stlar, zo'r uchadi bu, bilsam ham ko'p qochmoqda. Bu mashinani katta bilsam ekan, bu bilmaydi menimcha. Garaj quraman hozir ertan petdan. Sizlar garaj qurish kerak, mana shuni ehtiyotlab qo'yamiz. Yaxshi, qana yaxshi turibdi, malanat sabr. Menimcha ana cho'tki eshikni yopib qo'yamiz. Ajoyib mashina ekan. Unga ishondim endi men tak. Bitta narsa olib kirishimiz kerak. Endi men bu chinaga ishonaman, yana borishim mumkin. Sizlar ungacha obuna bo'lasizlar do'stlar. Men yana 2 hafta video qo'ya olaman. Ungacha shu video yetadi sizlarga degan umiddaman. Endi men nima qilaman endi men mazza qilib mana o'yinga to'xtang. Ya la'nat. Aha, yaxshi, yaxshi. Ayo, bakın. Vau do'stlar, mazza qilib telefon ko'ramiz. Bu yerda bitta krovat bo'lganda yo ovqat ham bor, ovqat qana. Oho, kompyuter o'ynaymiz. Kompyuter, oho. Ana bu safar chekay.